Assalomu alaykum, foydali us kanalining ashaddiy muxlislari. Biz bugun sizlarga Yildirim Boyazidning Amur Timur xatiga yozgan 2-chi maktubiga javobini o'qib eshittiramiz. Zamonasining jahon sultoni Temur Qoragoniy Sivasga kelib yerlashining bizning Tabrizga qarab yo'nalishimizga solishtirib, bo'xshov qiyoslashlar qilibsan. Vaholanki, biz Kefedan Shivonga borib, u o'lkani bosib olsak, kim bizga qarshilik ko'rsata olardi? Jo' xalqi sizdan bezigani uchun biz bilan istiqomat qilishni ma'qul ko'rishmoqda. Malatsiya va Sipon borasidagi iddaolaringiz ham noto'g'ri. Urush ba'zi sabablar yuzasidan to'xtatildi. Bizning askarlarimiz ozligi, sizning askarlaringiz ko'pligi sababli yengilganimiz yo'q. Kastamon va Karaman hokimlarining xiyonatlari va o'sha vaqtda fursatdan foydalanib, ba'zi viloyatlarimizga hujum uyushtirishlari bizning Malatsiya va Sinopdagi qamalimizni kechiktirib qo'ydi. Shuni yaxshi bilingki, otam Ertug'ulxon 300 ga yaqin askari bilan Qulagu tatarlarining 10 mingini yer tishlatgan va Aloviddin Qayqubotning ustidan g'olib bo'lgan. Shundan keyin davlatni boshqarish sharafiga noil bo'lgan. Qurollik xirqasini kiygan. Allohning lutfi ila Saljuqiylar oilasi o'rniga irodani o'ziga olishi hech qanday isyon yoki to'ntarishlar bilan yuzaga kelmagan. Usmon bey taxtga o'tirishi bilanoq yer yuzining to'rt burchagidagi kofirlarga qarshi kecha kunduz 200 mingdan ortiq askari bilan jang qilgan. Bugun saltanatimizning yulduzining 4-chi halqasi yurtni boshqarmoqda. Shu kungacha biz qala shaharlarni adati bizdan oldin o'tgan sultonlarning xayollariga ham kelmagan. Bizning nazarimizda dunyo va undagi ne'matlar Alloh yo'lida jihod qilish oldida somon cho'pichalik qadrsizdir. Usmonlilar askariga Abdulloh o'g'li deb xitob qilishdan g'ururlanamiz. Chunki butun sahobai kiromning otalari kofir bo'lsalar-da, o'zlari musulmon bo'ldilar. Bunday musulmonlar insofsiz musulmon zodalardan ming chandon ustundirlar. Sizga Sivasga xarob qilib, ahli islomning izzat obro'sini paymol etganingizdan so'ng nima ham deyish mumkin? Siz o'z ayblaringizni yopishga urinmoqdasiz. Arab va fors tillaridan kelgan maktublaringizda achchiq popsa, qo'pollik, kibr va g'ururdan boshqa hech narsa yo'q. Usmonlilar oilasi hila bilan o'lkalarini o'zlariniki qilib olmaganlar. Maktublarimiz oliy, aqlli davlat arkonlarimiz bilan maslahatlashilgan holda bitildi. Sizlarga kanalimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va videolarimizni tomosha qilishda davom eting. Bundan-da qiziq ma'lumotlar hali oldinda.